Xayr endi xayr, ey qadrdon kattalar. Bizlarsiz kamaymaydi pachinki sosnovkalar. Bizdan rozi bo'ling katta kichik xonalar. Sizlarni unutmaymiz eng zo'r arvojalar. Esimda ba'zi paytlar yonib baqirganimiz, Savikka oz qolganda -40 yeganimiz. Bizlarga pana edi lipovka yo katkalar. Bir tinga qimmat ekan o'sha zavik ramkalar. Endi talash bo'lmaydi 416lar. Sizlarni qidirmaymiz qizil drobnitsalar. Endi bizni ko'rmaysiz sekin yurar uaziklar. Sizlarga omad endi qadrli druzalar. Armon bo'ldi bizga kilchatli avtomatlar. Talash bo'lardi mumyo yechganda dana terlar. Oylab yig'ilgan sandiqni alishdik maykaga, yoki da alishardik letnik degan tangaga. Doimo yodda tuting ey qadrdon do'stlarim, doimo olg'a bosing axir yutuq sizniki. Internet ming yomon bo'lsa bo'lar aytamiz, Paradise va Bootcamp faqat o'zbeklarniki.